Salom qiziquvchilar. Siz Milliy bom kanalidasiz. Shaxsiy avtomobil hozirgi kunda hashamat emas, balki oddiy harakatlanuvchi vosita hisoblanadi. Mashinada sayohat qilish esa turli davlatlarda har xil yo'l qoidalari tartibga solingan. Ulardan eng noyoblari bilan ushbu videoroligimizda tanishishingiz mumkin. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Daniyada mashinani to'liq tekshirib chiqmagunga qadar uni o't oldirish taqiqlanadi. To'liq deganda mashina tagiga uxlab yotgan yosh bolalarning yo'qligiga amin bo'lish lozim. Bu Daniya qonunlarida belgilab qo'yilgan. Tailandda mahalliy yo'l patrul xizmat xodimlari haydovchini ko'ylaksiz harakatlanganligi uchun jarimaga solishi mumkin. Tailand qonunlari qo'pol yalang'och badanni yoqtirmaydi. Xoh u ayol bo'lsin, xoh erkak. Meksika ayollarning rulda bo'yanishini taqiqlab qo'ygan yagona davlat hisoblanadi. Ularni xafa qilmaslik maqsadida erkaklar ham rulda soqol olish man qilingan. AQShda yo'l qoidalarining ko'pi eskirgan, lekin hali hamon amal qilmoqda. Masalan, Pensilvaniya shtatida agar haydovchining mashinasi otlarni qo'rqitsa, mashinani darhol berkitish kerak. Alabama shtatida esa haydovchilarning yalang oyoq rulda o'tirishi taqiqlanadi. Noodatiy qo'yilgan bu qoida aslida juda o'rinlidir, chunki shu sabab bir haydovchining o'lib ketishiga oz qolgan. Bir erkak tormoz pedali juda issiq bo'lganligi uchun uni o'z vaqtida bosa olmagan. Bundan tashqari, haydovchilarning ko'zlari yopiq holatda mashina haydash ham man qilingan. Filippinda yo'l tirbandligi bilan kurashib kelmoqda. Masalan, dushanba kunlari mashina raqamini oxiri 1 va 2 soni bilan tugagan mashinalarning harakatlanishi taqiqlangan. 3 va 4 seshanba kunlari, 5 va 6 chorshanba kunlari, 7 va 8 payshanba kunlari, 9 va 0 juma kunlari. Hafta oxirida esa barcha mashinalarning harakatlanishiga ruxsat berilgan. Fransiya, Finlandiya va Ispaniyada haydovchilarga radar texnologiyasidan foydalanish taqiqlangan. Belgiya va Shvetsiyada esa undan foydalanganligi uchun hatto qamoq jazosi ham tayinlanadi. Lekin Germaniya va Rossiyada antiradardan foydalanish man qilinmagan. Avstriyada haydovchilarga shubhali bo'lgan qonun mavjud. Davlatda video registratorlar qonunan taqiqlab qo'yilgan. Bu moslamadan foydalanish shaxsiy hayotga aralashish deb hisoblanadi. Shuning bilan bizning videoroligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosishni unutmang.